endi ko'pchilikda muammo nimada desa sotuvda hech qachon mahsulot sotilmaydi bilib olinglar sotuvda bironta odam sotuv qilganda mahsulotini sotmaydi ikkita narsa sotadi birinchi ishonch sotiladi ikkinchisi emotsiya sotiladi ishonch sotiladi va hissiyot sotadi odam ishonch endi siz o'zingizga bo'lgan ishonch mahsulotga bo'lgan ishonch kompaniyaga bo'lgan ishonch sotuvlarga bo'lgan ishonch klientlarga bo'lgan ishonchni darajasiga qarab sizlarda sotuvlar har xil bo'ladi kimnidir mana ishonchi baland bo'lsa yaxshi sotyapti nimaga yillar davomida ko'p ishlagan odam nega ko'p sotadi uni уже ishonchi baland mahsulotga bo'lgan ishonchi o'ziga bo'lgan ishonchi kompaniyaga bo'lgan ishonchi klientlarga bo'lgan ishonchi ko'proq bo'ladimi yo'qmi to'g'rimi ko'proq bo'ladi o'shaning uchun u nima sotishi oson bo'ladi u odamga единственный любой odam sotadigan narsasi ishonch siz o'zingizni ishonchingizni sotasiz o'zingizni hissiyotingizni endi ishonchli sotish uchun hissiyot bilan sotish kerak siz shunchalik mahsulotingizni yaxshi ko'rishingiz kerakki mijoz his qilishi kerak u narsani hissiyotingizni o'tkaza olishingiz kerak o'sha ishonchingiz orqali hissiyotni bera olishingiz kerak bermadingizmi mijoz ishonchi sizga ishonmaydi mahsulotga emas sizga ishonmagani ucha olmaydi u siz o'zingizni sota olmadingiz o'zingiz ishonch bildira olmadingiz nimaga sizni o'zingizga ishonchingiz yo'q o'ziz духingiz past o'ziz самаоценка past o'ziz o'zingizni past baholaysiz u hozir yo'q desachi отказ qilsachi u olmasachi ichingizda shu gaplar o'tib turadimi yo'qmi yo har bir e'tiroz berganda e'tiroz bermasachi voy rosta tezroq olsachi strax o'lim bilan barobarda отказ qilishlik yo noto'g'rimi hammanglarda nimaga man bilan gaplashganda резки hayajon bo'lotdi oddiy klient bilan nega sizlarda уже ishonch manga mani ishonchim bilan sizlarni ishonchinglar past ishonch mana bu yerga kel olsi xohlagan odamga sotasizlar endi ishonch bilan hissiyotni hissiyotni bugun mana shu haqida gaplashamiz aktiv prodajalar va hissiyotga asosan sotishlarni bugun sizlarga o'rgatmoqchimiz besh yulduzli sotuvchi degani mana shu ishonch bilan hissiyot sotadiganlar aktiv prodajalar qiladigan odamlar hissiyot bilan ishonch sotadi ikki xil prodaja bor yozinglar aktiv prodajalar bor passiv prodajalar bor aktiv sotuvlar ikki xil prodaja bor aktiv sotuvlar bor passiv sotuvlar passiv sotuvlarda zo'r sotuvchi bo'lib yetishmaysizlar hech qachon zo'r sotuvchiman zo'r nomra deyman chempion bo'laman deyishlik uchun aktiv sotuvchiga aylanishkarak ya'ni passiv sotuvchi man o'tiraman sotuvchiman mani oldimga keladida shakar berib yuboring un berib yuboring berib berboring tufli berib yuboring olamanda pulini olib beraman bu nima bu mijoz kelishini kutib o'tiradigan sotuvchilar passiv sotuvchilar mijoz qachon o'zi keladiyu sizni mahsulotingizni o'zi tanlaydi o'zi ko'rib pulni berib olib ketadi bu sotuvlar borgan sari konkurentlar oshgan sari kamayib boradi nega oldin nima bu narsalar bunaqa sotuvchilikka super aktiv sotuvchilarga ehtiyoj bo'lmagan bozor o'zi hamma qidirib yurgan narsani hammaga o'zi kerak bo'lgan aktiv sotuv bo'lish shart bo'lmagan o'zi hozir kundan kunga yangi konkurent bormi kundan kunga уже yangisi zo'ri chiqyaptimi demak ui mijozni oldiga siz borishingiz kerak siz konkurentingizdan olib tushuntirib ko'rsatib siz unga konkurentingizdan oldin sotishingiz kerak aktiv sotuv qilish uchun siz shuning uchun холодный звонок bilan unga uchrashuv bilan mijoziz hali reklama qilmasdan turib siz reklama qilib oldiga borishingiz kerak o'shanda sotuv bo'ladi biz kutib o'tirish zamoni o'tib bo'ldi bu bilan super sotuvchi hayotda bo'lmaysizlar и yaxshi prodaja вообще bo'lmaydi demak nima sotar ekanmiz ishonch endi ishonchni beshta darajasi bor yozinglar beshta ishonch darajasi sotiladi birinchi daraja ishonchi o'zizga bo'lgan ishonch faol sotuv ishontirish asosida sotish ya'ni ishontirishda siz mijozni fikrini o'zingizni fikringizni mijozni fikridan o'zgartira olasiz <coughs> o'zgartira olasiz mijoz fikrini o'zizni fikringizni mijoz fikringizga ishontira bilasiz o'tkaza olasiz uni fikri boshqacha bo'ladi negativni bo'ladi hamma yoq aldov deb o'ylagan narsani sekin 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 informatsiya berib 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 nima qilishingiz kerak o'zgartirishinglar kerak ishonch endi o'zinglarga bo'lgan ishonch qancha past bo'lsa shuncha sotuvlar past bo'ladi duxinglar past deydiyu duh yetmaydi deydiyu любой odamga ham borib gaplasha olishlikda duh kerakmi yo'qmi kerakmi sizlarni ishonchinglar o'zinglarga bo'lgan qancha ishonchinglar birinchi belgisi sotuvni qancha ko'p kam qilishinglarni endi odamni o'ziga bo'lgan ishonchi orttirish mumkinmi yo'qmi qanaqa qilib uchta narsa bilan o'ziga bo'lgan ishonchi oshiradi yozinglar uchta narsa odamni o'ziga bo'lgan ishonchini oshiradi uchta narsa birinchisi affirmatsiya deydi ikkinchisi bilim bilim olish uchinchisi nima takrorlash tajriba tajriba qilish takrorlash yoki tajriba qilish praktika deydimi praktika desanglar ham bo'ladi praktika bir xillar vahe bu narsalar haqida bilmaydi lekin nimasi bo'ladi praktikasi ko'p bo'ladi praktika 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 ko'p qilgan bo'ladi avtomatik o'ziga bo'lgan ishonchi super bo'lib yetishgan bo'ladi to'g'rimi ko'rganmisizlar umuman sotuv kurslari murslari hech qayerga bormagan lekin bir xillar super sotadi nega deganda mana bu juda yam baland bo'lib ketgan judayam ko'payib ketgan takror a bu qayerdan bo'lsa oldin nima o'zi bilmagan holatda bilgan bo'ladi bilmagan holatda mahsulotni bilib oladi o'zi tushunmagan holatda kompaniyani bilib oladi o'zi tushunmagan holatda praktika orqali texnika prodajaga kelib olgan bo'ladi o'zi bilib tushunmagan holatda texnika prodajani qanaqadir упe ну eng katta odamni o'ziga bo'lgan ishonchi oshiradigan narsa mana bu afirmatsiya mana bu sahnaga kirib mana shu narsani chiqa olishimga sababchi bo'lgan narsa afirmatsiya afirmatsiya афирмация endi nima qilasizlar odam o'ziga bo'lganishon eng katta narsa сама en pastligi manda o'xshamaydi man qilolmayman man hozir bu narsa bo'ladi deydigan narsa odamni o'ldiradi odamni orqaga olib ketaveradi endi birinchi ho'p o'zizga o'ziz yoqishingiz kerak o'ziz o'ziz nima sevishingiz kerak o'ziz shu narsani haqiqatdan beshta narsani yaxshi ko'rishingiz kerak beshta narsani yaxshi ko'rishingiz kerak birinchi yaxshi ko'rishingiz kerak bo'lgan narsa bu o'zingizni yaxshi ko'rishingiz kerak o'zingizni sevishingiz o'zingizni priyam nima sizdan boshqa единый haqiqatdan har bir inson bu dunyoda takrorlanmasmi yo sizni takroringiz ko'p bormi yo sizga o'xshagan inson bormi bu dunyoda bormi yo'qmi odamlar birinchi navbatda o'ziga ishonchini kamligi nimadan bo'ladi o'ziga past baho berish nimadan boshlanadi o'zini yaxshi ko'rmaslik nimadan bo'ladi nimadan bo'ladi o'sha nimadan bo'ladi yo'q hop nimadan bo'ladi ishonch oxiri ishonch mana shu narsalarni mana shu narsalarni oxiri ishonchsizlikka olib keladigan narsa lekin boshida nima turibdi birovlar bilan taqqoslaydi birovlardan ko'ra chiroylimasman birovlardan ko'ra xunuman. birovlar mandan zo'r birovlar mandan bilimli boshqalar bilan solishtirganda o'zini faqat kamchiliklarini ko'radiha taqqoslashdan boshlaydi hamma odam o'zini kim bilandir taqqoslaydi taqqoslaganda har doim nima paydo bo'ladi qolganlar sizdan ko'ra aqlli qolganlar sizdan ko'ra chiroyli qolganlar sizdan ko'ra bilimli qolganlar sizdan ko'ra nima tajribali bo'lib chiqadi yo noto'g'rimi solishtirish orqali siz o'zingizni само nima qilasiz tushirib <laughs> qo'yasiz boshqalarga o'xshagiz keladi britni spice bo'lishingiz kerak madonna bo'lishingiz kerak shularga o'xshaginiz keladi lekin sizni go'zalligingiz sizni qomatingiz sizni choshingiz sizni gapirishingiz sizni ko'zlaringiz unaqa bo'lmaganligi uchun siz o'zizga o'zigiz nima bo'ladi avtomatik ravishda само tushib ketadi e deydi de, manda o'xshamaydi man unaqa emasman emasmanmman chiroyli emasman man achkaikman mana siz o'zigiz man ko'zim зрения yomon yo noto'g'rimi ana shu уже birinchi sizni ushlab turgan narsa mana shu lekin siz dunyoda bilmaysizki единственный siz betakrorsiz yo bormi sizga o'xshagan yo'q endi samotsenkani oshirish imkoniyati bormi desa bor qanaqa qilib hop nimani qilamiz afirmatsiyada nimani aytamiz men kuchlimanln kim aytadi shu narsani qani aytayotgan endi nima qilamiz bugundan boshlab bugundan boshlab <laughs> sizlarda yaxshi kachestvalarni yozinglar endi uyga borasizlarda o'zinglarni yaxshi tarafinglarni yozinglar nima qilamiz yuzta o'zimdagi yaxshi narsani yozaman yozasizlar mana shu super texnika e, ishoninglar man o'zimda sinaganman man mana chiqquncha er, mana shu narsani million marta takrorlaganman ertalab ham kechqurun ham turganda ham uxlaganda ham mana shuni uchun shu yerdama bizga o'xshagan o'qiganlar millionta mingtasi o'qidi lekin hamma bu yerda emas nega shu texnikani qilmaganligi uchun o'sha muammolarni nima yechmaganligi uchun o'ziga bo'lgan ishonchini уверенностьi oshirmaganligi uchun hamma manga o'xshagan hamma biladi shu moliya sotxonlikni lekin kim chiqdi sahnaga